Mana Tojiddin aka yeringizga alayapmiz aka. Shag'alingizni. Mana chiqqan turba. O'rtada 20 santimetr joy. Bittasi bu yoqqa 3 ta, bitta bu yoqqa 3 ta. Tushadi xudo xohlasa aka. Mana. Bu toshlar, jamiki toshlar mana shu yerdan chiqyapti. Bu yoqdan ham chiqyapti mana jamiki toshlar. Mana shu yerga zasipka bo'lgan ekan, to'kilgan ekan. Bu qo'shni tomonga to'kilyapti. Mabodo qo'shni gapiradigan bo'lsa, oldirtiraveraman aka deb o'zingiz aytib qo'yasiz Tojiddin aka. Baribir endi qo'shni tomonga tushyapti, qo'shni bo'lsa kerak bu yoq. Yo siz yeringizmi? Bilan Toj akani, Tojiddin akani yeri shekilli bu yoq. Hay, bor ekan siz yeri shekilli. Qisqasi shunaqa. Aka. Keldik, ishni boshladik. Uyingizda hech kim yo'q ekan, usta bor ekan haligi aka. Ismini bilmayman. Kelib ko'rsatib, choylar bor deb, mana choy mayda choyni berib ketdi. Telefon qilaman aka, nima qilsa. Xabarlashamiz. Bugun erta xudo xohlasa aka, gaz muammo bo'lyapti bizda aka. Bugun erta xudo xohlasa harakat qilamiz. Chiroyli qilib qo'yib yuborishga. Mana aka shu joy. Mana. Mana uyingiz aka.